Yog'och bozorini tepasida 3 sotix 10 xona deb uy e'lon qilgan edim. Uyni narxini bilishni xohlasanglar, kuzatinglar. Oxirida narxini qo'yaman. Ichilarini, remontlarini ko'rishga ketdik. Kən olma gözlərini sənə baxan bu gözlərimdən. İcazə ver baxışın nəfəs almağa səbəb olsun. Qələmin məndən yazsın, yaşayım sözlərində. Yazılan sətirlərin qaranlığıma səhər olsun. Bəlkə də belə bilmirsən səni necə sevdiyimi. Bax üzümə, görəcəksən sən sevginin izlərini. Ürəyim dolub daşır, yaxşı bax və düşün daşım. Elə belə bilib keçmə sənə var olan hisslərimi. Layk bosib, kimga bu uylarni ravo ko'rsanglar, xuddi shu tanishinglarga jo'natib qo'yinglar. Hammaga nasib qilsin. Narxini topdinglarmi? Narxi 80 ming dollar. Kami bor. Pastdagi nomerlarga bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi.